Audio Jungle. Avvalom bora assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz o'qituvchilar, do'konning obunachilari. Biz ijodiy jamoamiz bilan Andoq qishlog'iga yana bir bora bir baxtli oilani xursand qilish uchun tashrif buyurganmiz. Bu yerda istiqomat qilayotgan ham otajonimizni, ham onajonimizni musofirlarda yurgan farzandlari Bektemir akamiz tomonlaridan chiroyli qilib xursand qilamiz, ko'ngillarini ko'taramiz. Albatta, ajoyib sovg'alarimizni o'z egalariga topshirib chiqamiz. Ayyomlar muborak bo'lsin. Marhamat, biz boshladik. Farzand bo'ldim, holini so'rmasam. Kundalik yumushlar ado bo'lmaydi. Nurli chehrasini agar ko'rmasam, o'pkam to'laverar, ko'ngil to'lmaydi. Mehribon munisam, sog'indim yana. Bu shunday yoqimli farahbaxsh sog'inch. Yo'qlamading deb ham qilmaysiz gina siz sabr timsoli, qalblarga ilinch. Ona, sizga loyiq farzand bo'lsam bas. Boshqa hamma narsa ikkinchi o'rin. Hech bir yumush sizdan muhimroq emas. To'ldirib o'tiring uyingiz to'rin. Nomingiz madh etdim kuyu bayotda. Siz qalbim olmosi, gavhar durdona. Ming turfa nayrangi bor bu hayotda. Yaxshiyam siz borsiz. G'amxo'rim ona. Jannat ona oyog'i ostida-ku deyishar. Jannatni istaganlar onasini rozi qilar. Ona buyuk, muqaddas, shubha yo'q bu fikrga. Biroq otamiz ham bor, ular ham jannat bizga. Ona deymizu, otamiz qolar yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdi-ku o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukarram. Erkaklarga so'z qolmas, go'yo emas-ku odam. Otalarning hurmati o'z joyiga qo'ymaymiz. Lekin onamiz ko'ngli har soniyada shodlaymiz. Telefonga qaraylik, qachon qildik qo'ng'iroq? Ona jonim dedi-ku otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz. Bizning mehr teng emas, ona deymiz hammamiz. Bolalikda, sho'xlikda biz uchun tulpor bo'lgan. Uyga shoshib ishidan issiq non olib kelgan. O'qitdi-ku kam qilmay, ko'nglimizga qaradi. Sal xomush bo'lib qolsak, ko'nglimizni so'radi. Ota ona davlatdir, bu azaliy qoidamiz. Qirolicha onalar sultonlar-ku otamiz. Sultan bo'lmasa davlat, davlat bo'lmay qoladi. Onani ona qilgan aslida otalarimiz bo'ladi. Ikkisini teng ko'raylik, ota borki hayot bor. Otasin asragan ham jannatlardan ko'proq. Saylagan farzandlarin shohdek yuksak saylagan ehozlarin unutib bizni o'ylagan otamni onamni asragin Alloh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum mana shu faizli xonadonning aziz mehmonlari, onajonlar, opa singillar, biz payshanba shaharchasidan o'qro kitoblar do'koni mana shunday faizli xonadonimizga bugun o'zlarining ayyomlarini nishonlayotgan ham otajonimizni ham onajonimizni izlab kelganmiz. Shahidan amakimizni hamda Risolatxon onajonimiz Gildoz Qasagiyra bilan davramiz markaziga chorlab qolgan bo'lardik. Ayyomlar muborak bo'lsin. Marhamat. Otajonimiz va onajonimiz Gildoz Qasagiyra bilan birgalikda. Avvalambor assalomu alaykum otajonim, bugungi ayyomlar muborak bo'lsin. Shukronalik kunlari muborak bo'lsin. Biz mana bu kunda Qur'on kitoblar do'koni sizni xonadoningizga sizni ayyomlaringiz bilan tabriklash uchun ijodiy jamoamiz bilan tashrif buyurganmiz. Bu ishda biz ham agentligimiz tomonidan qalbimizdagi eng samimiy, eng chiroyli tilaklarimizni bugun tilab qolamiz. Ayyomlar muborak bo'lsin.
Amakijon, shukronalik kunlari muborak bo'lsin. Keling, tabrik so'zlarimni boshlashdan avval o'zimiz bilan olib kelgan ajoyib sovg'alarimizni siz aziz insonlarga topshirib qo'yishdan avval bir chiroyli savol bilan murojaat qilsak maylimi? Maylimi? Bugun sizlarni kimlar tomonidan xursand qilishchi xonadoningizga tashrif buyurganmiz? Marhamat, amakijon. Kimlar tomonidan tashrif buyurganmiz? Oğlumuz var, şundan ne oynayayım ben başa nasıl? Ya kızımız lan mı? Oğlumun Endi Gulros qilsa kerak bo'lsa ayyomlari bo'lak bo'lsin. Bir ishlamada kechalari tegbrada beshiklarinanlari aytib, farzandlarimni baxti kamollarini ko'raman degan. Bugungi kunda sizlarni xursand qilaman deb musofiritlardan turib bizni chorlab qolgan akamiz Viktor akamiz tomonlardan sizni ayyomlaringizni tabriklash uchun tashrif berganmiz. Mana shunday qarsaklar sizlar uchun ayyomlarim bo'lak bo'lsin. Shukronalik kunlarim bo'lak bo'lsin. Nasvali onajonimiz siz bo'lsangiz kerak onajon. Hamda Gulbahor ammajonlarni chorlab qolardik, hamda Nargizaxon opamizni ham. Ya'ni chorlab qolardik. Ayyomlar oborak bo'lsin sizlarga ham birinchi navbatda mana shu jiyanlaringizni ajoyib sovg'alarini topshirib qo'yamiz. Otajonimiz uchun Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlari, tasbihlar, zam-zam suvlarini berib bo'lganlar Gulros qasagilar bilan. Otajonimizga Qur'oni Karim kitoblarini chorlab topshirib qo'yamiz. Onajonimiz uchun jannatim onam butiklarda yozilgan ajoyib guldastalarini. Hamda buvijonimiz uchun buvijonim butiklardan yozilgan guldastalarini. Ammajonlar uchun ham ajoyib gullarni, opalar uchun ham ajoyib gullar topshirib qo'yamiz. Marhamat, ayyomlarim bo'lak bo'lsin. Chiroyli sovg'alarni qabul qilasizlar, ana endi ularning sog'inchli tilaklarini, ajoyib dil so'zlarini otajonimiz bilan onajonimizga yetkazib qo'yamiz. Avvalambor otangizni, onangizni qanday so'zlari bilan xursand qilib, ko'ngillarini ko'taraylik deganimizda, bu dunyoda o'zi barchani otasi, onasi o'z uchun mutabar, o'z uchun qadrli. Lekin bizni dadajonimiz bilan onajonimizni tengi timsollari yo'q. Biz barcha farzandlarni hech kimdan kam qilmasdan undirib o'stirib, katta hayot ostonasiga chinakam bir hayot maktabi bo'lib bizni tarbiyaladilar. Birinchi navbatda biz ham mana shu otamiz bilan onamizni yo'llardan yurib, mana bugun farzandlar o'stiryapmiz. Nabiralarni ota-onamiz uchun hadya qilyapmiz. Birinchi navbatda otamiz bilan onajonimizga rahmat bilan tabrik so'zlarini boshlang. Shungacha bizni otamiz, onamiz yema yedirib, ichma ishtirib, kiyma kiydirib, eng yaxshi narsalarni muhayyo qildilar. Hech kimdan kam qilmadilar. Dadajon, onajon, borliklaringiz biz uchun baxt. Mana shunday xonadonda, mana shunday insonlarni farzandi qilib dunyoga keltirganingiz uchun bugun boshingizga tikkuncha ta'zirdamiz. Biz sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Musofirlarda yuribmanki, har tong, har ertalab ishga ketishimdan avval bir marta dadajonimni onajonimni suratlariga boqib, sog'inishdan ohista ko'zlarimga ko'z yoshib, ko'zlarimga yoshlanib, otajonim, onajonim, sizlarni juda ham sog'inganman. Qani edi bugun sizlarni shukronali ayyomlaringizda, yonlaringizda bo'lganimda edi. Bag'rlarimga bosib, qidlaringizga to'yib, otam, onam, shukronali ayyomlaringiz bilan tabriklayman. Baxtimga har doim sog'inglinglar. Sizlarni juda ham sog'inganman. Ichimda shunaqa dardlarim ko'p, shunaqa sizlarga aytadigan gaplarim ko'p. Aytsam ham, aytmasam ham baribir mana otam bilan onam mani sog'inib, ularni yaxshi ko'rishimni biladilar. Juda ham yaxshi ko'raman. Onajon, mana shu qo'lingizdagi qadoqlar, sochingizga tushgan oqlar biz farzandlarning orqasidandir. Bir marta, bir kecha aytgan allangizga biz qancha tasannolar aytsak ham kam. Dadajonim, yiqilsam qalqonim, sulgagichim, tayanchim. Siz borsizki mana shunday mag'rur boshimni ko'tarib yuraman. Sizlar borsizlarki ota-onam orqasidan g'ururlanib yuraman. Hayotda borligim, tayanchim, boyliklarim sizlar.
Bugün sizlarga qancha qilsam kam deb. Mana shunday birinchi davrada qalbimizga iymon, e'tiqod nurlarini yog'diruvchi Qur'oni Karim kitoblaridan, obiz zamzamlarini joy namozlarini bilib borganlar. Musofirda yuribman, hech narsadan qo'rqmayman, otam bilan onamni duosi mani har doim asrab avaylab kelganlar. Bundan keyin ham otam bilan onam joy namozga boshlari kelsin har doim. Deb mana shunday chiroyli savollarni bilib borganlar. Bu jonimiz uchun ham atalgan sovg'alar, opajonlar uchun ham atalgan sovg'alar, ammajonlar uchun ham atalgan sovg'alarni yaxshi niyatlar bilan berib borgan ekanlar. Mana shu musavvirda akamizni ham Allohimni o'zi asrab, xonadonlaringizga, oilalaringizga bosh bo'lib yaxshi to'ylar qilish nasib aylasin. Akamiz uylanganlarmi? Uylanmaganlar yaxshi to'ylar qilish nasib aylasin. Akamizga ham bir chiroyli, iboli, hayoli kelinlar kelib, sizlarni xizmatlaringizda bir oila bo'lib, kelgusi yillarga tug'ilgan kunlaringizni nishonlash nasib aylasin. Biz ham kelib xizmat qilaylik. Shukronalik kunlari muborak bo'lsin. Otajon, onajon, xursandmisiz akamiz tomonlardan? Mana shunday chiroyli sovg'alarni qabul qilasiz. Marhamat, mana shu buvijonimizdan bir chiroyli niyatlarni eshitaylik. Marhamat, buvijon. Tilaklaringiz o'zingizga ham qamroq bo'lsin. Otajonim, onajonim, bugun sizni xursand qilayotgan bo'lsak, biz ham bog'oyatda xursandmiz. Marhamat aziz mehmonlarimizdan otajonimiz bilan onajonimizni ikkita yuzlarda bu ajoyib sovg'alari bilan tabriklab qolishdan davramiz markaziga chaloq qolamiz. Biz esa Qobil akamiz Hamidovdan bitta cho'llar shularni sizlarni gulduros qirsaga yelalab birgalikda chaloq qolamiz. Marhamat, ayollar bo'lak bo'lsin. Fırsattan faydalanıp ben heyecanım, derecanımı tebrikleyemem. Hem inşa baktığımızda sağ salamat olup, kızlarına baş bulup, duylarımızda, yaşıklarımızda, özler baş baş bulup yürsün. Heyecan, derecan, baktığımızda daim sağ salamat olup, yüzlerine minberle kürüp yürüsünler. Ülkecanın namıdan sovalar bari de şularını tavşırıp koysun. Ya re, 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 ya re,
Buyur ayak geçin, hasta kılma onanlı. Şok durar yolunca, aldın tılma onanlı. Otamızın kucakları sağ olsun da yaş günler koyup kısmet oluyor. Durutmak döksün biri, vurur kokoyasına. Yürütmek davran sunup, edemli sayesine. Rabon uzur yolların, yüzler uyuz solların. Dökteyi her kolların, edemli sayesine. Düşman kehar olmadı, dostlar gezer bulmadı. Yaşladım hey sonları, adamın sayesine. Düşman kehar olmadı, dostlar gezer bulmadı. Yaşladım hey sonları, adamın sayesine. Ota can, ota can, baktım kumara.
Sabina Vista, joy to the
iman, kutum şabi biliyorum asla iman, biliyor iman, dilber iman, nokta bir hoşgül şapo iman, yer iman, asla iman, şabi biliyorum asla iman, biliyor iman, dilber iman, nokta bir hoşgül şapo iman. Rahmat o'ynagan qo'llaringizlar ko'rmasin, xonadon sog' va sohibalari yana bir bor shukronali ayyomlar muborak bo'lsin. Ha, yana rahmat. Ha, salom qil. Salamat bo'lsin da endi. Shu musofirdagi o'g'illarimizga ham rahmat endi. Kutmoqdik. Hozir sezdim-ku, lekin bu darajada bo'ladi deb o'ylamadim. Rahmat Bektemirjon, eshitgan bo'lsan. Katta rahmat uning. Onajonlariga bilyapti. Otamni, onamni ham bunday tabriklayman, ochiqlik. Rahmat uning. Eğer otayının bugün de hazır. Vahlar bu canlı şeyden. Vahlar bu canlı şeyden. Yeni bir payda. Ne payda var ya? Allah'ım var. Bittiğimiz canımız erdi. Fırmat kılık. Manşı doğuğum güllerimiz bunun tanıdık. Manşı kışlar gün ötgeni uçun zingar. Kırtılın kırtılık. Allah'ım da uçurmuş. Manşı işlerim var. Uğazını bilsin. Sağ salamat oynap kılıp çiğmen. Mancı ve yıkılan balı yukarı başladı. Yerlerine ben çansıya katarım katar ahmet. İtibirden tizrak kesin sağını tamamız. Yanaki yıllarda kuyularda. Yedin tuyularda yaşar cibirden. Ataksın. Ataydaşlık.
Ömürlerimizde tarihteki yerlerimiz için sizlere rahmet. Balam kesen tay mahal, közüm yolu gemahtal, kaşım gekilip her gel, anamin kildim digin. Keçiksen kimden sonra, halini tümden sonra, türermem yolu payla. Bugün sizga iki karra mas'uliyat mana shu ukangiz nomida hamda o'zingizni bir chul niyatlaringizdan otajoningiz bilan onajoningizni yo'llab qolasiz mana qarat. Ayjondan dadajon doimahimizga sog'lona ko'rishsin. Kunlarda yosh kunlarda bizlarga bosh bo'lib yursin. Doim shu sog'lona ko'rishsin. Ukangizga ham rahmat, ishlaringizni ko'rgan uchun. Bizim sağlığına kip tuylarım kıp tuylarda oynayıp kılıp yüreğindir. Rahmet sizlerim, iyilerdir. Ey Rahmat, gerçek kızım yaptım o Rahmat. Otecanım, onecanım, bugün sizlerin ağzını bulsak hem kursan kuru olgen bulsak. Mana shunday fayzli xonadoningizga shirin yuzlaringizga tabassum ulasha olgan bo'lsak, bizning qiro kitoblar do'koni bog'oyatdan mamnunmiz. Har doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadringizni onday aziz, qalbingiz qorday nafis, qadingiz tog'lardan da baland bo'lsin. Aytdilar bugun sizga turfa qutlovlar. Umringiz go'zal baxtlarga to'lsin, yuzda shirin tabassum ila. Otajonim, onajonim, ayyomlar yana bir bora muborak bo'lsa, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oh, yeah, that's